Manda отёк lar ketdi. Вот именно отёк lar ketdi. Bu ko'rilmay, suvga shundoq qiyin emas. Mana Farhodda shundoq solganda turadi. Ichamiz suv va suv ham yengil ta'sir qiladi, ham отёк larim ketishni boshladi. И man o'zimda charchoqni yo'qotdim. Ertalab бодрый uyg'onaman, aytayotganlaridek. И charchoq, отёк, umuman holsizlik bo'lganda, eng anonisi, odamni miyasi yaxshi ishlamay qoladi. Qanaqadir рассеянный bo'lib qoldim shu daraja. И bu yerda man shunaqa odatim bor, ichayotgan har bitta narsamni o'rganib chiqaman. Letsitsin. Letsitsinni man shunaqa yaxshi ko'rib qoldim. Letsitsin jigarga, o't hopiga, buyrakga, ayniqsa miyani faoliyatiga judayam kerakli narsa. Bizani buyragimiz, jigarimiz, miyamiz 70% letsitsindan tashkil topgan. Вот именно Coral Club kompaniyani letsitsini judayam tabiiy. Man bu aytyaptilarku, mana har хотя бы yarim, man har kuni ichaman buni, har kuni shuni ichaman. Detoks anaqa programma mani uyimda ertalabdan kechgacha ichiladi. Даже shunaqa odatim bor, o'zimda sinadimmi, bo'ldi, faqat man o'zim emas, уже o'g'limga, bolalarimga. Ayollarda judayam katta hozirgi kunda problema sellyulit. Вот sellyulit, letsitsin этот и ассимилятор juda.